Assalomu alaykum. 2023 yilda o'simliklar karantini va himoyasi agentligi tomonidan qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiriladigan 5995 ta bog', 1549 ta tokzorlar va 1489 ta dala maydonlari hamda 340 ta qadoqlash korxonalari xalqaro standartlarga muvofiqlashtirilib, eksportbop mahsulotlar yetishtirilish jarayonlariga ko'maklashildi. Shuningdek, qonunchilik yo'nalishida sohani takomillashtirishga oid o'simliklarni himoya qilish to'g'risidagi qonun hukumatning bitta qarori va ikkita farmoyishi qabul qilindi. Mineral o'g'itlar sifatini laboratoriya tahlillaridan o'tkazish tizimi joriy etilib, 655 ta holatda namunadan 9 ta holatda standart talablarga javob bermaydigan mineral o'g'itlarni qo'llashning oldi olindi. Import mahsulotlarida 189 000 dan ortiq ekspertiza o'tkazilib, 1137 ta holatda 25 turdagi karantin obyektlari aniqlandi. Mahalliy mahsulotlarda esa 147 000ga yaqin ekspertiza o'tkazilib, 11 turdagi karantin obyektlari aniqlandi va xalqaro fitosanitar talablar buzilishining oldi olindi. O'simliklar karantini sohasidagi detektor xizmat itlari soni 24 taga yetkazildi. Xizmat tomonidan noqonuniy import qilinayotgan 39 000 kg yaqin va 50 000 donadan ortiq karantin ostidagi mahsulotlar aniqlangan va fitosanitar choralar ko'rilgan. Importda zararli karantin organizmlar aniqlanganligi sababli 15 ta davlatga 232 ta e'tiroznomalar yuborildi. 405 000 tonna 600 kg va 15 000 donadan ortiq zararlangan import mahsulotlar eksportyor davlatga qaytarildi. 4,5 ming tonna va 403 ming donadan ortiq mahsulot yo'q qilindi. Xonadon va ishlash tizimi yo'lga qo'yilib, 10 mingdan ortiq ish o'rinlari yaratildi. Ananaviy 3 turdagi foydali hasharotlardan tashqari 545 ta biolaboratoriya foydali nematodalarni ko'paytirish yo'lga qo'yildi. Bu esa himoya uchun xarajatlarni 2 barobar kamaytirish imkonini berdi. Moddiy texnik bazani takomillashtirish maqsadida tashqi karantin inspektorlari 220 dona maxsus planshet va 200 dona qo'l mikroskoplari bilan ta'minlandi. Hududiy chigirtka va tut parvonasiga qarshi kurash xizmatlari 29 ta maxsus pikap avtomashinasi, 104 ta traktor va 441 turdagi yuqori unumli purkagichlar bilan ta'minlandi. Mamlakatimiz fitosanitariya sohasida ilk bora O'zbekiston qator Yevropa davlatlari singari xalqaro standart ishlab chiqishda va fitosanitariyada o'z hissasini qo'shgani uchun yuqori darajali sertifikat bilan taqdirlandi. Bu esa O'zbekistonning xalqaro arenada fitosanitar xavfsizlikni ta'minlashdagi amaliyotining dunyo hamjamiyati tomonidan tan olinganligining isboti deyish mumkin. Yerdan foydalanuvchilar va tadbirkorlarga qulayliklar yaratish maqsadida sohadagi barcha yo'nalishlarni qamrab olgan bepul agrokomakchi mobil ilovasi ishlab chiqildi. Agrokimyoviy tahlil markazining uzagrolab.uz elektron platformasi ishga tushirildi. Zararli chigirtkalarga qarshi kuzatuv nazorat tizimini raqamlashtirish maqsadida Locus .uz avtomatlashtirilgan axborot tizimi test rejimida ishlab boshladi. E'tiboringiz uchun tashakkur.